Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ustech kanali. Bugungi videoda texnologiyalar olamidagi va smartfonlar dunyosidagi xabarlarni sizlarga yetkazishda davom etamiz. Videoni boshlashdan oldin video rivoji uchun bittagina like bosishingizni va kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Tayyormisiz? Qani bo'lmasam, boshladik. Galaxy S21 seriyasining 14-yanvardagi taqdimoti yaqinlashib kelar ekan, Samsungning yangi flagmanlar haqidagi batafsil ma'lumotlar paydo bo'lmoqda. Shulardan eng so'ngisi Android Police saytida e'lon qilindi. Sayt mutaxassislarining yozishicha, S21 lineykasi tarkibida rostdan ham uchta Galaxy S21, S21 Plus va S21 Ultra smartfonlari bo'ladi. Ham S21 ham S21 Plus modellariga 120 Hz yangilanish chastotasiga ega Flagship Plus display o'rnatiladi. Biroq bu smartfonlarda yangilanish chastotasi S21 Ultra'dagi kabi adaptiv bo'lmaydi. Kichik modellar uchun ekran hajmi o'tgan yilgi bilan bir xil bo'lib qoladi. S21 modeli 6.2 dyum, S21 Plus esa 6.7 dyum, S21 Ultra esa 6.8 dyum diagonalga ega bo'ladi. Yoslash uchun bu yilgi S20 Ultra'ga 6.9 dyumli ekran o'rnatilgandi. Sizdirilgan yangi ma'lumotda yana tasdiqlanishicha, Ultra'ning displeyi yuqori rezolyutsiyali 1440 pikselli LTPO ekran bo'ladi. Bunga qo'shimcha Ultra modeli spen stilusini qo'llab-quvvatlaydi, biroq ruchka qadoq tarkibida mavjud bo'lmaydi. Korpusda noutlardagi kabi ruchka uchun tirqish ham bo'lmaydi. Samsung spen uchun cho'ntakchaga ega himoya chihollarini alohida sotishni rejalashtirgan. S21 seriyasi dizayni hozirgacha chiqarilgan renderlardagi kabi bo'ladi. Orqa kamera moduli yon hoshiyaning chap yuqori burchagidan boshlanadi. Shuningdek, kamera moduli va korpusning qolgan qismlari turli ranglar kombinatsiyasida bo'lishi ham aytib o'tilgan. S21 korpusi plastik, Ultra'niki esa shisha bo'ladi. S21 Plusning korpusi materiali hozircha aniq emas. Har uchala smartfon mintaqaga qarab yoki Snapdragon 875 yoki Samsung o'zining ishlab chiqargan exynos 2100 chipsetlarida ishlaydi. S21 va S21 Pluslar kamerasi oldingi avlod flagmanlarnikidan unchalik ham farqlanmaydi. Asosiy kamera 12 megapikselli, ultra keng burchakli kamera 12 megapikselli va telefoto kamera 64 megapikselli rezolyutsiyada bo'ladi. S21 Ultra esa 12% yuqoriroq yorug'lik sezgilariga ega Samsungning yangi 108 megapikselli HM3 datchigi bilan jihozlanadi. Yana aytilishicha, Samsung S21 Ultra'ga 2 10 megapikselli telefoto kamera qo'shadi. Bu datchiklar 3 va 10 karali optik zoom xususiyati hamda S20 Ultra'dagi qaraganda 130% katta piksellarga ega bo'ladi. S21 Ultra'ning 4-chi kamerasi 12 megapikselli ultra keng burchakli bo'lishi ham aytilmoqda. Akkumulyator sig'imi esa S21 va S21 Ultra'larda bu yilgi S modellardagi bilan bir xil, ya'ni mos ravishda 4000 va 5000 mAh bo'ladi. S21 Plus'da esa 4800 mAh sig'imli akkumulyator ishlaydi. Yoslash uchun S20 Plus'ga 4500 mAh akkumulyator o'rnatilgan. Dasturiy ta'minot borasida esa Android 11 asosidagi One UI 3.1 grafik prashivkasini kutish mumkin. Galaxy S21 Phantom Violet, Phantom Grey, Phantom White va Phantom Pink ranglarida, S21 Plus Phantom Silver, Phantom Black va Phantom Violet, S21 Ultra esa faqatgina Phantom Silver va Phantom Black ranglarida sotuvga chiqadi. Qurilmalarning narxi hozircha aytilmagan. Xiaomi korporatsiyasining arzonchi brendi Redmi Note 9 smartfonni 5G versiyada chiqarayotgani haqida ma'lumot bergan edik. Ushbu qurilma va uning pro talqini 11 noyabr kuni taqdim qilinishi aytilgan edi, lekin unday bo'lmadi. Gizmochino nashrining yozishicha, Redmi ushbu smartfonlar taqdimotini shu kunlarda rasman e'lon qiladi. Namoyishining o'zi kelasi haftaning seshanba kuni, 24 noyabrda bo'lib o'tadi. Shuningdek, mazkur turkumdagi 2 yangi smartfonning kutilayotgan narxlari ham e'lon qilingan. Unga ko'ra, Redmi Note 9 5G modeli MediaTek Dimensity 800U protsessoriga tayanadi va 150 AQSh dollari atrofida baholanadi. Redmi Note 9 Pro 5G versiyasining elektron yuragi esa
Snapdragon 750G chipseti tanlangan. Xiaomi o'z yurtida uning uchun $228 teng narx belgilaydi. Lekin so'nggi paytlarda tarqalayotgan mishmishlarga qaraganda, ular bilan birga Redmi Note 9 turkumidagi yana bitta 4G model ham namoyish etiladi. Kompaniya unda 653 duyumlik Full HD Plus formatli IPS display qo'llaydi. Snapdragon 662 protsessorli bu smartfon asosiy tachigi 48 megapiksel bosh kameraga hamda 22,5 wattlik tezkor quvvatlanuvchi 6000 mAh akkumulyatorga ega. Uning narxi haqida hozircha biror ma'lumot yo'q, lekin 5G versiyadagi Redmi Note 9 uchun atigi $150 narx qo'yilganida, bunisi $100-$120 baholanishi mumkin. Samsung kelasi yilga rejalashtirilgan naq 7 ta flagman haqida taniqli insider Max Weinbach xabar bergan edi. Endi esa u kompaniyaning navbatdagi arzon smartfondan ogoh etdi. Weinbachning so'zlariga ko'ra, Janubiy Koreyalik korporatsiya Galaxy M seriyasidagi yana bitta telefonni tayyorlamoqda. Ushbu turkumning oldingi vakillari singari u ham Hindistonda taqdim etilib, asosan shu mamlakat bozoriga mo'ljallanadi. Lekin ananaga ko'ra, fillar o'lkasidan keyin uni boshqa yurtlarda ham sotuvga chiqarishsa kerak. Arzon turkumdagi yangi smartfonning katalog raqami SM F13 7G bo'lib, bozorga qanday model sifatida taqdim etilishi hozircha aniq emas. Samsung uni 8 yadroli Qualcomm Snapdragon 460 protsessori bilan ta'minlamoqda. Bu chipset 11 nanometrlik texnologik jarayonga asoslangan bo'lib, samaradorligiga ko'ra Snapdragon 665 bilan bo'llasha oladi. Kutilayotgan arzon smartfonning e'tiborli jihati u qadoqdanoq eng so'nggi Android 11 operatsion tizimida ishlashidir. Aytish kerakki, Google'ning o'zi chiqargan qurilmalar Pixel 5 hamda Pixel 4 A'ning hisobga olmaganda hozir umuman bozordagi faqat 2tagina qurilma OnePlus 8T hamda Vivo V20 modellarigina shunday xususiyat bilan maqtana oladi. Kompaniya bu arzon smartfonni joriy yilning oxirida yoki kelasi yil boshida rasman namoyish etsa kerak. Shu bilan bugungi videoyimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqsa like, yoqmasa dislike bosing. Qandaydir savol, taklif yoki fikringiz bo'lsa izohda yozib qoldiring. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.